Kulganimga ishonmang. Ha aka, tinchlikmi? Ukam, mani yaxshilab eshit. Vaqtim kam. Nima bo'lyapti aka? Tushuntiribroq gapiring. Tinchlikmi o'zi? Yo'ldan odam urib oldi. Qo'rqqandan qochib ketdim. Hazillashmang. Gapimni bo'lma. Mani yaxshilab eshit. Ha demay, mani topishadi. Oilam, farzandlarim endi senga omonat. Bu yog'i endi peshonamdan ukam. Mashinani kaliti o'zidami? Nimaga ukam? Mashinani rulida. Siz emas. Taniydim. Nimalar deyapsan? Yoshlik qilma. O'zim qilgan xatoyimga o'zim javob beraman. Yoshligimizda bilib bilmasdan xato ish qilib qo'ysam, uydagilar ukamga urushmasin deb hamma aybni o'zingizni bo'yningizga olardingiz. Endi bu safar mana galib. Qoching yo'limdan aka, yo'limni to'smang.